Dastlab yurtimiz hayotiga oid eng so'nggi xabarlarning qisqacha mazmuni bilan tanishing. O'zbekiston yoshlar ittifoqi markaziy kengashi yoshlar press klubida yoshlar ittifoqi ID kartalari mavzusiga bag'ishlangan muloqot bo'lib o'tdi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi a'zolari va faol yoshlarga beriladigan ID kartalar nafaqat shaxsni tasdiqlovchi hujjat, balki egasining bonus ballarini turli to'lov tizimlari va kundalik faoliyatida zarur xizmatlardan foydalanish uchun zamonaviy, qulay va ishonchli vosita bo'lib xizmat qiladi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi markaziy kengashi ham faol va iqtidorli yoshlarga rag'bat va imtiyozlarni taqdim etuvchi identifikatsiya kartalarini joriy qilinish to'g'risida yoshlarga ma'lumot berildi. Ushbu ID kartalar Navro'z bayrami munosabati bilan ilk egalariga taqdim etilishi rejalashtirilmoqda. Buxoro yoshlar markazida O'zbekiston yoshlar ittifoqi viloyat kengashining akademik litseyi va kasb-hunar ta'limi muassasalaridagi hududiy hamda mahalliy yetakchilar kengashi a'zolarining yetakchilar kengashi sammiti bo'lib o'tdi. Unda yoshlar ittifoqi viloyat kengashi raisi o'rinbosari, Kamalak bolalar tashkiloti raisi Madina Barotova tashkilot tomonidan akademik litsey va kasb-hunar ta'limi muassasalari o'qituvchilari uchun amalga oshirilayotgan ishlar, imkoniyatlar haqida so'z yuritib, ishtirokchilarning taklif va mulohazalarini tingladi. Shu bilan birga mahalliy yetakchilar kengashi raislari tomonidan ham amalga oshirilgan ishlar taqdimot ham bo'lib o'tdi. 25-27 aprel kunlari Toshkent shahrida Toshkent Law Spring xalqaro yuridik forum o'tkaziladi. Shu munosabat bilan taraqqiyot strategiyasi markazida Adliya vazirligi tomonidan qator tashkilotlar bilan hamkorlikda press-briefing tashkil etildi. Briefingda ta'kidlanishicha, mazkur forumda ishtirok etishni ochiq ro'yxatga olish tizimi yo'lga qo'yilgan. Ya'ni, taklifnomalar orqali emas, xohlovchilar ishtirok etish uchun ro'yxatdan o'tishlari lozim. O'zbekiston va qator xorijiy mamlakatlar adliya vazirlari, sud, prokuratura va boshqa davlat organlari rahbarlari, xalqaro tashkilotlar mutaxassislari hamda ekspertlar qatnashishi kutilayotgan forumda ishtirok etish pulli bo'ladi. Ma'lumot uchun tadbirda qatnashish istagida bo'lganlar Toshkent Law Spring.uz sayti orqali ro'yxatdan o'tishi mumkin.